Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme la fahme lana illa ma fahamtena inneke entel cevvadul kerim. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Kadirdan üstazlar. Bugün inşallah Rabbil alemin. Xabarlar to'g'risida gaplashamiz. Ba'zi xabarlardan tahliliy suhbat qilamiz. Xabarlarni tekshirish va ularga ishonib, ular ustida xulosa chiqarish oqibatida islom ummatining boshiga kelgan ko'p musibatlarni sabablari to'g'risida gaplashamiz. Xabarlarni tekshirish va o'sha xabarlarga ishonish kategoriyalarida islom ummati o'rtaga qo'ygan asoslarga boshqa millat erisha olgani yo'q. Islom ummatini xabar tekshirish masalasidagi ya'ni jiddiyati, akademik qarashi, ilmiy asosga suyantirishi boshqa birorta ta'limotda ko'zga ko'rinmaydi. Masalan deylik, Lenin shunday degan, deydi, bo'ldi. Lenindan bu gap kim eshitgan? Uni xabarini Lenindan keyingi odam Leninni ko'rib gapirganmi? Lenin qochoqda yurgan paytda rostdan chaylada bo'lganmi? Masalan, shunaqa o'qitardi, to'g'rimi? Chaylani rasmini qo'yib qo'yib Leninni ko'rsatishardi. O'sha paytda Germaniyada o'tirgan bo'lgan u. Keyin chiqdi u narsa. Dohiy deb e'tirof qilingan odamni xalqparvar qilib ko'rsatishgan xabarlar orqali. Xabar tekshirish kategoriyalarida islom ummati qilgan ishni hech kim qilmagan. Lekin İslam ümmeti şu kadar haber tekşiriş kategoriyalarında erişken yutukka karamastan berber yana İslam ümmetini aldaşke hareket kılgen haberler içimizde tarqatılgan. Bu tarihte ayeti birletken hadisemez. Yani tarih hakkında halasmaz bu gap. Bu gap hadiram şunaqa. Bugün internet tarmaklarında bir haberini eşitemiz. O'sha xabar asosiga ko'ra xulosa chiqaramiz va o'sha xulosa bilan kimnidir musibatiga sabab bo'lib qolamiz. Xabar eng xavfli qurol hisoblanadi. Mana siz bugungi masalan siyosatchilarni eng fikriy odamlari aytadiki, dunyo axborotini qo'limga ber, men hammasini boshqaraman deydi. Axborot qo'lida bo'lgan odam dunyoni boshqaradi. Bütün kuch insonni axborotiga bog'liq. Nimadan xabaringiz bor? Nimadan bexabarsiz? Qaysi xabar aniq, qaysinisi noaniq? Bularni tekshirish bugunni ayniqsa eng dolzarb masalalardan bo'lib qoldi. Xabarni tekshirish masalasini bilmagan odam eshitgan gapi o'ziga jozibali ko'ringani yuzasidan boshqa bir musulmonga yoki boshqa bir millatga musibat zarar yetkazib qo'yibdi. Xabarlar to'g'risida men o'zi shu suhbatlar ichida tarix haqida gaplashib kelayotgan edik. Sizlar bilan ham boshqalar bilan ham tarixda islom ummatining boshiga kelgan fitnali asrlar, fitnali davrlarda aynan o'sha xabarni bizgacha yetib kelish kategoriyalari, ya'ni sanatlari matn muomalalari to'g'risida islom ummatini tafriqasi tugagani yo'q. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ni qatl qilinishi, Ali radhiyallohu anhu ning xalifaliklari, Jamal hodisasi, keyin Siffin voqeasi, Tahkim hodisasi va xavorijlar xuruji. Keyin Imom Hasan radhiyallohu anhu ni xilofatdan voz kechishlari, Imom Husayn radhiyallohu anhuni Karbaloda qatl qilinishlari va bugungacha to'xtamagan fitnalar. O'sha tarixdagi jarayonlarni yaxshi o'rgansak, bugun bosh ko'tarib chiqayotgan har turli odamlarni psixologiyasini yaxshi o'rganamiz. Bilamiz, tarixda nima uchun chiqishganida Hazrat Aliga, nima uchun Hazrat Usmon radhiyallohu anhuni qatl qilgani Misrdan odamlar kelganida. Nimaga u kishidan xilofatni azilini so'rashgan edi, tasha deyishgan edi. Jamalda nimaga bunaqa hodisa bo'lib ketdi? Siffin nimaga bunday bo'ldi? Tahkimda asli hodisa nima edi?
Siffingacha bo'lgan hodisalar, xavorijlar hodisasini ko'p gapirdik. Bugun inshaalloh tahkim hodisasini o'rganib ko'ramiz. Tahkim hodisasida biroz majlisni o'zi bilan, ya'ni bitta ulamolar o'tiribmiz, o'tiribsizlar, ya'ni biz bir koordinator sifatida qisqa kim aytib beradi? Tahkim hodisasi qanday bo'lgan? Mana shu Jamal o'g'li tahkim voqeasi bevosita Jamal voqeasidan keyin bo'lgan o'sha Qadrat Usmon roziyallohu anhu shahid bo'lganda o'sha 3 ta viloyat Kufa, Basra va Al-Madina Misrdan iborat. Bu shaharlarda bor har bir taxminan har bittasi shahardan 500-600 atrofida odamlar boradi va bu haj mavsumida boradi. Ular o'zlari yurtdan chiqib ketayotgan vaqtida biz hajga ketyapti degan bahonada borib o'sha Kufaga hajga bormasa Madina shahriga borib yaqinda bo'yonga har bittasi o'zining bitta nomzod taklif qiladi. Endi Alloh taolaning taqdiri bilan Usmon roziyallohu shahid bo'ladi. Keyin o'sha shahid bo'lgan vaqtida nima deydi? Ko'pchilik o'sha Madinadagi sahobalar Hazrat Ali roziyallohu anhuga xalifalik taklif qiladi. U shu avvalgi qabul qilmadi, keyin majbur bo'lib qabul qilishgan. O'sha vaqtda oshonamiz va Zubayr ibn Avvam tomonidan mashhur sahobalar hajda edi. Keyin bu vaqtda hajda bo'lgandan keyin birinchi hozirgi kunda musulmonlar o'rtasidagi birinchi kelish qilish kerak bo'lgan vojib ish bu Usmon roziyallohu anhu shahidlaridan deb oshonamiz boshlanib o'sha sahobalar xususan yosh qurayshlik sahobalar Basraga qarab yuradi. Chunki geografik nuqtai nazardan Makkaga eng yaqin shahar Basra. O'sha Basrada yetib kelganda boyaga oshonamiz bir qishloq oldidan o'tardi. O'sha kecha o'sha itlar huradi. Oshonamiz o'sha qishloq qanaqa desa buni o'sha betta o'sha ishtihodda Ali roziyallohu anhu ishtihodi haqiqatligiga dalil sifatida keltiradi. Yana bitta jang bo'lganda anadan oldinroq yetib keladi, ya'ni oshonamiz qo'shinlari oldinroq yetib kelgandan keyin Hazrat Ali yo'lda yetib 3 marta chopar joylashdi orqali Hazrat Ali roziyallohu anhu Kufalik odamlar yordamga boradi. Va o'sha yerda ertalab sulh ertalab kelishib o'sha yerda oshonamiz Hazrat Ali tanlab tabib ketamiz deb turgan vaqtida Kufalik boyagi Usmon roziyallohu anhuning anosiga fitnasiga aralashgan Kufalik sabailar. Kechqurun qora kamana Jamal hodisasi o'tdi, Siffin o'tdi. Siffindan keyin tahkim hodisasi. Tahkimdagi hodisa qisqaroq, ya'ni hammamizga yetib kelgan xabar bor, mashhur xabar bor. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu bilan Amr ibn As radhiyallohu anhu ni noyib sifatida qatnashgan tahkim. Shu hodisa haqida biz eshitgan, men ham birinchi eshitganimni o'rtaga qo'yamanda, keyin tahlil qilamiz hodisani. Tahkim hodisasi Abu Musa Ash'ari bilan Amr ibn As radhiyallohu anhu o'rtalaridagi hodisa. Siffin tugadi, Siffindan keyin tahkim bo'ldi. Nima bo'lgan edi shu tahkimda? Tahkimda o'sha jang to'xtaydi, kelishuvga ko'ra to'xtaydi. Hozir taxminan o'sha 3 oymi shu atrofida musulmonlar fikri janglanib olsin, keyin tahkim voqeasi bo'lsa o'sha yerda tahkim bo'ladi. Shom qo'shin tarafdan hakamlar keladi, boshliqlari Amr ibn As roziyallohu anhu, Kufalardan Abu Musa Ash'ari. Keyin bir nechta taklif aytadi. O'sha har bittasi keling, ikkalaringizni ham imomlikdan bo'shataylikda, bir hammamiz kelsak, ittifoq qiladigan, rozi bo'ladigan bir anoni tanlaydi deganda, bir nechta nomzod aytiladi. Oxir ittifoq qilingan nomzod Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu bo'ladi, lekin endi o'sha tahkim vaqti bo'lmasa unda qilamiz deydi. Keyin oxir nomzodga kelisholmagandan keyin bo'pti, siz o'zingiz imomingizni ishdan bo'shating, men o'zimni imomni bo'shatib, musulmonlar o'zlariga bitta boshliq tayinlab olsin deydi. Kim aytadi buni? Xo'p. Kitoblar jo'nab keladi. Xo'p. Keyin birinchi Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu aytadilar, keyin Amr ibn As aytadilarki, roziyallohu anhu, Abu Musa Ash'ari o'zlarini boshqa ishdan bo'shatdi, men o'zimni boshimda anovga qoldiraman deb deydi. Hazrat Muhammad roziyallohu anhu qalbi qora. Mana shu vaqtdan, ya'ni bu yerda anovlarda Abu As roziyallohu anhu Abu Musa Ash'ari roziyallohu anhu ishlatdi. O'sha vaqtdan keyin Abu Musa Ash'ari Kufaga qaytmasa to'g'ri Makkaga ketadiki, Hazrat Ali roziyallohu anhu yo'l tutgan. Tamam, bo'ldi. Eng mashhur hodisa shu.
va kitoblarda tarqagan hamma rivoyat asonitlarda shu. Imom Tabariyda shu, Ibn Asirda shu. Hamma, masalan, Ibn Javziyni tarixida shu, Ibn Sa'dni tarixida mana shu hodisa kelgan. Lekin mana shu hodisa hodisatul akazib, yolg'on. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ni o'ta aqli zaif odam, siyosatga mohir emas, ishonchsiz odam degan ta'rif bilan tarqatilgan xabar bu. Amr ibn As radhiyallohu anhu ni makkor, xaddo odamlarga siyosiy ma'noda orqasidan ish qiladigan odam qilib tarqatilgan. Bu hodisani yuqori bu yerdan tikilsangiz, vazo, ya'ni voqea hodisalar xatiblar tilida juda mashhur. Endi ishonchli Tabariyni bilamiz, eng ishonchli mufassir, ya'ni tarixchilardan, mufassir tafsiri ham eng salafga yaqin tafsirlardan. Men hatto, ya'ni men ham mana shu tarixni birinchi shunda o'qiganman. Lekin biz tarixni tekshirar ekanmiz, Imom Tabariy o'zini tarixida mana shu hodisani keltirdi, demak shu hodisa sahih ekan deb ketishligimiz to'g'ri emas. Hodisani tekshirishlikda ikkita asos bor. Birinchi asos, mana shu hodisani rivoyat qilgan roviylar kim? Imom Alloma Zohid Kavsariy aytadilarki, qiymatu rivoyatu Tabariy qiymatu sanadihi deydi. Bu qoida bu. Tabariyning rivoyat qilayotgan hodisasining qiymati uni sanadidagi qiymatga bog'liq. Sanadga bog'liq, voqeaga bog'liq emas. Birinchi e'tibor nimada bo'ladi? Rivoyatning sanadini tekshirish kerak. Domlamiz aytayotgan va tarix kitoblarida yozilgan mana shu hodisalarni roviylari 6 ta. 6 ta roviy bor. Bu 6 ta roviydan gina kelgan bu xabar. Bu roviylar birinchisi Muhammad ibn Umar al-Vaqidi. Buni yozib qo'yilsa tekshirib olamiz keyin. Muhammad ibn Umar al-Vaqidi bu hodisani rivoyat qilgan odamlardan bittasi. İkincisi Abu Bakr ibn Sabra. Abu Bakr ibn Abu Sabra. Üçüncüsü ibn Abu Faura. Dördüncüsü Abu Mihnaf Lut ibn Abu Yahya. Beşincisi Abu Janab el-Kelbi Yahya ibn Abu Hayya. Altıncısı Muhammed ibn Saib el-Kelbi. Mana şu 6 ta odam mana shu hodisalarni xuddi mana shu shaklda rivoyat qilgan. Va buni Imom Tabariy, Imom Ibn Jawzi, Imom Ibn Sa'di lar keltirgan bu hodisalarni. Xuddi shunaqa shaklda keltirishgan. Yuqorida aytganimizdek, Imom Tabariyning rivoyatining qiymati sanadiga bog'liq. Va Imom Tabariy o'zlari aytadilar. Sizlar deydilar, meni rivoyat qilayotgan hodisalarimda meni tanqid qilmanglar deydilar. Menga noqildan kelgan narsaga bir kalima qo'shmasdan, bir kalima olib tashamasdan rivoyat qilish mas'uliyati yuklangan. Islom tarixida bu gaplar bor edi va bu gaplarni kimlar aytayotgan edi? O'shalarni keltirib qo'ydim, men o'zimdan soqit qildim degan. O'sha roviylar ichida yuqorida sanagan 6 ta roviy bor. Birinchi roviy. Men rivoyat jihatdan aytayapman. Birinchi roviy Muhammad ibn Umar al-Vaqidi. Ahmet ibn Hanbal rahimahullah bu haqida aytganlar kazzab deganlar. Ahmet ibn Hanbal Muhammad ibn Umar al-Vaqidini kazzab deganlar. İmam Buxoriy Tarixul Kabirda buni matrukul hadis deganlar. Buni gaplari tark qilinadigan odam. Birinchi roviy o'ta ishonchli hadis sanat rijol ilmlarining mutaxassislari tomonidan İshonchsiz odam deb e'tirof qilingan. Bizda Imom Tabariyning rivoyati turibdi va rivoyatni tepasida sanat turibdi. Sanat to'g'risida ishlagan ulamolarimiz turibdi. O'sha sanatlarning ichida kim bor? Muhammad ibn Umar al-Vaqidi bor. Muhammad ibn Umar al-Vaqidini Imom Ahmad kazzob deyaptilar. Imom Buxoriy matrukul hadis deyaptilar. Ikkinchisi Abu Bakr ibn Abu Sabra. Bu haqida Ahmad ibn Hanbal İbn Adi aytadilar ki, yada'ul hadis. Hadis to'qiydigan odam bu odam. Uchinchi odam İbn Abu Faura.
Abu Hatim al-Razi, Abu Zur'a al-Razi. Oturasın mı? Lar bu kişini matrukul hadis degen. Üçüncü ravi hakkıda, İbn Abu Favra hakkıda. Törtüncüsü Abu Mihnaf, Lut İbn Abu Yahya. İbn Hacer Asqalani aytadılar ki, ahbar, ahbariyum te'lif, la yusaku bihi deydi. Yani şunaka narsalarını te'lif kılıp, şunaka narsalarını, haberlerini aytadı, bir ortası işançlıymaz. İşançsız, yönü bu meydigen adam. İbn Adi aytadı ki, bana şu, Abu Mihnaf Lut İbn Abi Yahya'na aytadı ki, şi'iyun muhtarik deydi. Muhtarik ne demek? Bugünkü tilbine aytken de radikal degeni. Ota aşaddi, gali derecede şia. Şimdi şialarını, tabiatını miydi? Sahabelerini yaman korsatışıydı. Bana şu adamlardan keliyetken rivayetin şekli bu. Abu Musa Aş'ari'ni ota nadan, Ali'ni tarafını alalmaydigen, vali kılınsı iplalmaydigen, tarifleş. Amr ibn As radıyallahu anhu'nu Ali'ge karşı koyup radıyallahu anhu'ge. O tek makkar, o te ne deydi? Hilekar kılıp korsatış. Ravilerin ahvalını karayın. Abu Cenab el-Kelbi Yahya ibn Abu Hayye. Ahmet ibn Hanbal aytadılar ki sahibi menakir. Bu adam münker narsalar yapardı. Münker ne miydi? Münkerini tarifi var. Birinci, sahih rivoyatlarga zid keladigan rivoyatlarni aytadi. Sahih rivoyatlarga zid keladigan rivoyatlar munkar. Ikkinchisi, inson aqli to'xta, bu noto'g'ri-ku deydigan narsalarni aytadi. Hozir buni aytaman munkarligini, qissani. Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi. Buni Imom Zahabiy aytadilarki, bu ham sohibi manokir, laysa bisaqa deganlar. Endi bunu sanat cihatıdan gördük. Tarihte tahkim hadisesige berilgen baha ve en kop zikir kılıngan hadisene şekli şu. Ve ravilerini kimligini biz gördük. Endi İmam Taberi'ni ayıplar mıyız biz? İbn Adi'ni ayıplar mıyız biz? İbn Sa'd'ni ayıplar mıyız? Tarihçiler bunlar. Bunlar eytedi ki, menge kegen nakılını, nakıl kuluçinin rivayetige özümden gap koşmadım. Meni bitta qutqaradiganlarsa noqilni kimligini aytib qo'ydim sizlarga. İslam ummati, bugungi ummat. Hadis eshitsangiz, hadis o'qisangiz yoki doim o'qisak o'zimiz ham aytsak nima deymiz? Imom Buxoriy rivoyat qilgan Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan falon. Rasululloh undoq deganlar. Abu Hurayradan bitta tepada kim bor? Masalan, Imom Buxoriyda gap yo'q. Lekin Tabariyda rivoyat bor, xo'p, Abu Musa Ash'ari shunday deganlar. Bo'ldi. Tabari rivoyat qilgan sahobadan. Ha, bu ishonchli deb o'ylaymiz. Vaholanki Imom Tabari hech qachon rivoyatlarni sihhatini shart qilmagan, o'zi aytgan. Men rivoyat qilayotgan narsalarni sahih bo'lishligiga shart qo'ymadim degan. Meni vazifam eshitilgan gaplarni keltirish va roviylarni sizlarga ko'rsatib qo'yish va o'zimni zimmamdan soqit qilish degan. Endi bu sanad jihatidan ahvol shu. Endi hodisani munkarligini gaplashamiz. Hodisa munkar. Tortishuv bo'lyapti, go'yoki. Tortishuv bo'lyapti-da Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ga taklif qilyaptilar. Siz chiqib gapiring, siz o'zingizni xalifangizdan voz keching, keyin men o'zimni xalifamdan voz kechaman, xalq o'zi saylab oladi degan gapni Amr ibn As taklif qilyaptilar, go'yo. Savol. O'sha kuni Muoviya İbn Abu Sufyan halife miydi? Kaysa halifeden vazgeçemiz? Munkar gap. Muaviye radıyallahu anhu halifemesidir. Muaviye radıyallahu anhu Şam'nin emiriydi. Şam'nin emiri bilen halifeni tempetin koyup sen halifeden vazgeç, benim halifeden vazgeçemem deyiş mümkünmez. Munkar gap bu. Sağlam akılıge zıt gap. Qanaqasiga Muoviyani men xalifaligidan kechaman deydi. Mumkin emas. Hodisa aslini oxirida aytamiz. Abu Musa Ash'ariyni bu hodisada aqli o'rtacharoq, soddaroq,
ishonchsizroq odam qilib ko'rsatilgan. Vaholanki, Abu Musa Ash'ariyni radhiyallohu anhu ni birinchi bo'lib Yamanga vali qilgan zot kim? Nabi sallallohu alayhi vasallam. Nabi sallallohu alayhi vasallam ishonch bildirib Yamanga vali qilgan odam ishonchsiz bo'lishi mumkinmi? Muazzinni Jabalni da'vat uchun jo'natganlar. Abu Musa Ash'ariyni Yamanga vali qilganlar. Keyin Abu Bakr Siddiq, keyin Umar radhiyallohu anhu davrlarigacha Yamanda bo'lganlar. Keyin Umar radhiyallohu anhu u kishini olib Basraga vali qilganlar. Undan keyin Usmon radhiyallohu anhu u kishini Basradan olib Kufaga vali qilganlar. Yaman ahli kelib shikoyat qilgan, bizga Abu Musa Ash'ariyni qaytib bering deb Usmon radhiyallohu anhuga. Usmon radhiyallohu anhu Mug'irat ibn Shu'bani Kufadan azil qilgan. Mug'irat ibn Shu'ba Kufada edi. Azil qilib o'rniga Abu Musa Ash'ariyni vali qilgan. Endi Abu Musa Ash'ariyning manoqiblariga tikilsangiz, Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu haqlarida bir qancha maqtov gaplar bor. Mazomir Abu Davud sasi, ya'ni ovozi Abu Musa deydi. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu juda ham chiroyli Qur'on o'qirdilar. U kishi o'z qabilalaridan 50 dan oshiq odamni musulmon bo'lishga sabab bo'lganlar. İmam Buxoriy, İmam Muslim Abu Musa Ash'ariydan 50 ga yaqin hadis rivoyat qilishgan. İmam Muslim, İmam Buxoriy. İmam Buxoriy infirod qilgan, yolg'iz o'zi rivoyat qilgan 10 ga yaqin hadis. 45 ga yaqin hadisni İmam Muslim rivoyat qilgan. Abu Musa Ash'ari unaqa sodda, ya'ni aqli zaif odam emas. Abu Musa Ash'ari to'g'risida payg'ambar alayhi salatu vasallam bir qancha maqtov gaplarni gapirganlar, ishonch bildirganlar. U zotga nisbatan qilingan bu keyingi tarixiy tuhmatlarni bu gaplar inkor qiladi. Endi Amr ibn As radhiyallohu anhu haqlarida payg'ambar alayhi salatu vasallam Har bir odam menga kelgan har bir odam musulmon bo'lgan paytida Amr ibn As mu'min bo'ldi deganlar. Ya'ni odamlar zohirga qarab musulmonligini e'lon qilganda Amr ibn As qalban e'tiqodan kelib musulmon bo'lgan. Aslaman nas va amana Amr ibn As deganlar payg'ambarimiz. Odamlar islomga kelganda bu mu'min edi deganlar. Mu'min bo'ldi deganlar. Va Amr ibn As radhiyallohu anhu haqlarida u kishini sahobai jalil ekanliklari haligi makkorlik, dunyo uchun, martaba uchun bir kishini oldinga surib yorib, uni orqasidan xilamakir ishlatib yorishlik tabiati bo'lmagan sahobalarda. Sahobalarda turli fikrlilik bo'lgan, turli ixtiloflar chiqqan, lekin dunyoni uch taloq qo'ygan odamlar bo'lgan bular. Amirlik uchun o'zlari bir narsani qo'lga kiritish uchun yolg'on to'qishlikdan pok bo'lgan odamlar. Sahobai jalillarni mana bunday himoya qilishimiz kerak. Sabab chunki din mana shulardan keldi bizga. Agar bitta sahobaga, bir dona sahobaga biz noto'g'ri ta'na gaplarni yopishtira olsak, ketdi hamma narsa keyin. Bizni dinimizga nisbatan, bizni shariatimizga nisbatan poylab turgan atrof chekkadagi odamlar islomimizni qora otlik, yomon otlik qilishlikka mana shu darichadan ish topadi. Hozir mustashriqlar tomonidan eng ko'p qo'zg'aladigan, kavlanadigan hodisa tahkim hodisasi. Ular shu darajada ko'p gapirganidan hatto biz buni shu hodisalar jarayonida sodir bo'lganligini tushunamiz. Sanad jihatini ko'rdik. Hodisaning munkar ekanligini ko'rdik. Abu Musa Ash'ari, Amr ibn As radhiyallohu anhu molarning sahoba ekanliklarini, ularga nisbatan payg'ambar alayhi salatu vasallam dek zot ishonch bildirganligini ko'rdik. Endi hodisa nima bo'lgandi o'zi? O'zi nima bo'lgan edi? Siffin hodisasidagi urush boshlanmasdan oldin Ashtar hazrati Ali'ning qo'mondoni birinchi Siffinning birinchi kunidagi qo'mondon Ashtar kelib Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ga aytgan. Yuring biz bilan jangga degan.
deganda u kishi haligi fitna hadisini aytganlar. Aytganlarki al-qa'idu khayrun minal qa'im. Al-qa'im khayrun minal mashi. As-sa'a al-mashi khayrun minas sa'i hadisini aytganlar. Fitna paytida shunaqa narsa bo'ladi. Fitna qo'zg'algan paytida qilichingni yog'ochdan qilib olgin. Fitna qo'zg'algan paytda qilichni yog'ochdan qilib olgin. Uyingda o'tirgin. Fitnaga aralashmagin deganlar. Sahobalardan Abdullah ibn Umar, sahobalardan Sa'd ibn Abi Waqqas, sahobalardan Muhammad ibn Maslama va sahobalardan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhum ajma'inlar aynan Siffin hodisasida o'zlarini chetga tortishgan. Va Abu Musa radhiyallohu anhu nasihat qilganlar. Mana shu fitna hadisini aytib butun sahobalarga aytganlar, o'sha o'zlarini atrofidagi odamlarga, ashtarga aytganlar. Urushni qo'zg'ama deganlar. İkita musulmon o'rtasidagi jang to'g'ri emas deganlar. Nasihatlari kor qilmaganda chekinganlar. Urush bo'ldi, 7 kun, 8 kun davom etdi Siffin hodisasi. Odamlarning o'limi haddan oshib ketdi. Oldin aytdik, 70 ming odam o'ldi. 70 ming odam o'lganda o'sha 7-chi kuni Ammor ibn Yosir radhiyallohu anhu qo'mondonida Ali Tab taraflarida Ammorni qatl qilishdi. Ammorni qatl qilishganda nargi tomon to'xtadi. Aytdiki, bizda xato ekan deyshti. Va mushafni ko'tarib tahkim hodisasiga chaqirib kelishdi. Tahkim hodisasi, ya'ni sulh hodisasiga kelishdi. Tahkim uchun ikki tomondan ikkita odamni o'rtaga qo'yishdi. Tahkimda bo'lgan gap shu. Abu Musa Ash'ari aytdilarki, qoraka birinchi to'g'ri aytdilar. O'sha hodisa to'g'ri. Tahkim hodisasini to kelish vaqtimizcha ma'lum bir muddat belgilaylik. Ungacha Muaviya radhiyallohu anhuni azil qilma, Aliga aytibdilar. Muaviyani azil qilish yo'q, Shomda amir bo'lib tursin. Shomda amiri Muaviya. Ali radhiyallohu anhu xilofatda davom etsin. Va ma'lum bir muddatga kechiktiraylik, sulhni kelishib olamiz. Qatta nima yozuv bo'lishligini. Faqat urush to'xtatamiz. Bugun nima deydi? Otash kesin deydi. Ya'ni o't ochishlikni to'xtatish. Ma'lum bir muddatga jangni to'xtatamiz, qon to'kish to'xtaydi. Deganda rozi bo'lishdi. Ali nimaga qaytdilar? Ali radhiyallohu anhu ni 8-chi kuni, o'sha 1-chi kuni qo'mondon bo'lgan Ashtar aytgan edi Aliga. Menga muhlat bering, 2 soat, 3 soat. Peshindan keyinga tugataman, urush tugaydi. Biz yutyapmiz, imkon bering deganda yo'q deganlar. Chunki Allohning kitobiga chaqirgan paytida yuz o'g'irganlarni Alloh malomat qilgan. Yud'auna ila kitabillah liyahkuma baynahum thumma yatawalla fariqum minhum wa hum mu'ridun. Qur'onda Allohning kitobiga chaqirganlardan yuz o'g'irganlarni Alloh taolo nima qilgan? Tanqid qilgan. Biz unday bo'lmaymiz. Kitobga keldimi? Kitob, tahkimmi? Tahkim. Va Ali radhiyallohu anhu urushni to'xtatdilar, Muaviya radhiyallohu anhu urushni to'xtatdilar, hamma o'zining tarafiga ketdi. Ali radhiyallohu anhu butun boshli qo'shin bilan Kufaga kelyaptilar, Muaviya Shomga ketdi. Hodisa shundan iborat. Bu sahih rivoyat bu. Buni atrofida boshqa hammasi muxtari'lar va sahobalarga nisbatan otilayotgan tuhmatlar bular. Biz tarixdagi bu hodisani nima uchun to'g'risini bilishimiz kerak. Endi o'zimizga savol. Men haqimda bir odam bir gapni gapirsa. Abror Muxtor Ali masalan hijobni farz emas dedi desa. Qanaqa jahlim chiqadi meni? Men aytmaganman bu gapni. Men bu gapni gapirmaganman. Siz haqingizda bir kishi aytsa, bu odam falon narsa qildi desa, u narsani qilmagan bo'lsangiz, qanaqa jahlingiz chiqadi? Bu biz haqimizda shunaqa og'ir gap bu. Lekin bizni imomlarimiz, peshvolarimiz, dinimizning asl manbasini bizga yetkazgan odamlar haqida bu gaplarni gapirishda biz birinchi o'rinda ilmga, shuni atrofida diyonatga suyanishimiz kerak. Allohning huzurida bu sahobalarning ro'barosiga kelgan paytda shu gapni gapirganimni qattan bilgan eding desa, og'ir ahvolga tushib qolishimizni xavotiri bilan gapirishimiz kerak. To'xta deyishimiz kerak. Ilmi bo'lmagan odamga, ya'ni bu qanaqa ma'noda talaba ilm, ahli ilmlar kitobning ichidamizda davom etib ketyapmiz biz talabalar ham misol uchun.
Bunga o'xshagan hodisalarni quloqdan quloqda eshitib, xulosa qilmasligimiz kerak. Sabab nima? Bugungi ixtiloflarning 99%i xabarlarni to'g'ri tekshirmasligimiz oqibatida kelib chiqadi. Xabarlar to'g'ri tekshirilmaydi. Kimgadir yetib kelgan xabarni aytayotgan odamning yuz ko'ziga qarab qabul qilib ketilaveradi. Bu juda katta noqulayliklarni keltirib chiqaradi. Umumiy xulosa, demak, Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ishonchli inson, sahobai jalil, zakovati ustun odam, Siffin hodisasiga qarshi chiqqan odam, Siffindagi qon to'kilishligini oldini olishga harakat qilgan odam va bunga kuchlari yetmadi. Va o'zlarini chetga tortdilar. Nima uchun Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ni Hazrat Ali tomonidan vakil qilindi? Aynan mana shuning uchun vakil qilingan. To'xtanglar, Abu Musa nasihat qilganida boshida, ha, gapiga quloq solmagandiga, ha, uni gapi to'g'ri bo'lib chiqdi. Demak, shuni vakil qilamiz deyishgan. Amr ibn As, ma'lum shaxs. U kishi Misrda voliy bo'ldilar, Hazrat Muaviya radhiyallohu anhu ning yonida turdilar. Bu o'ziga xos maslahatchi ma'nosida, lekin hargiz amirlikdan ustun xalifalikni da'vo qilmagan. Muaviya radhiyallohu anhu'dan sahih rivoyat bor. O'zlari aytganlarki, men vazirlikni ma'qul ko'raman, xalifalikni emas. Meni Ali bilan o'rtamdagi muomala, ya'ni bizi o'rtamizdagi muammo Usmonning qoni deganlar. Usmonni amakisini o'g'liman men, uni qonini talab qilishlikka 100% haqqim bor deganlar. Va buni uchun suyangan rivoyatlar bor. Usmon radhiyallohu anhu haqlarida payg'ambar alayhi salatu vasallam eshik taqillaganda 2 marta idin lahu va bashirhu bil janna deganlar, birda Abu Bakr, ikkida Umar kirdilar. 3-chi kirgan paytlarida idin lahu va bashirhu bil janna dedilarda, ortidan ozgina turib buni boshiga katta musibat keladi dedilar. Buni dedilar munofiq jamoalar, bunga qarshi isyon ko'taradi dedilar. Va o'zlariga aytdilarki, bir kun keladi, seni kiygan, Alloh kiydirgan kiyimingni yechishni xohlashadi. Hargiz yechma dedilar. O'sha xilofat kiyimi edi. O'sha yechishni xohlaganlar munofiqlar dedilar. Mana bu hadislar mashhur edi. Muaviya bilardilar buni. Shuning uchun o'yladilarki, demak, Usmon haqida shu gap bor. Usmonga qarshi chiqqanlar munofiqlar. Usmon meni amakimni o'g'li. Men Usmonni tarafida turar ekanman, Rasulullohning hadislaridagi to'g'ri jamoadan hisoblanaman deb o'ylaganlar. O kişi ijtihoddagi mazur inson edilar. Sahobai jalilga nisbatan yarim og'iz ta'ni qilib bo'lmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam ummatimdan bir jamoat dengizlarga chiqib jihad qiladi dedilar. Ular ularni jannati ekanligini aytdilar. Muaviya radhiyallohu anhu dengizlarga birinchi chiqib jihad qilgan odam. Qanaqasiga jannat bashorati qilingan odam xilofatni talashadi. Qanaqasiga? Mumkin emas, munkar gaplar bular. Yuqorida sanagamiz 6 ta odam kazzob odamlar, maqsadli odamlar. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ni tarafini olish uchun sahobalardan bir qanchalarini tanqid qilib, yo'qqa chiqarib, murtad bo'ldi degan odamlar. Bular bu jur'atni qila olganlari uchun bularning biror og'iz gapi qabul qilinmaydi. Ali Madini, Yahyo ibn Qattan, Sufyon as-Savri, Ahmad ibn Hanbal, Doruqutni va boshqa bir qancha rijol ulamolari hadis qabul qilishlikka qoida qo'yishgan. Bu yerda muhaddislar ham bor, hadisni mutaxassislari. Hadis olishlikda ahli bid'atning hadisi bitta shart bilan olinadi deyishgan. Masalan, bir odam ahli bid'at. Xavorij. Farazandagi xavorij. Ma'lum xavorijligi. Lekin uning hadisi olinadimi desa, bitta shart bilan olinadi. Nima shart? O'zining xavorijilik faoliyatini qo'llab-quvvatlovchi rivoyat bo'lmasa olinaveradi. Tushunarlimi? O'zi xavorijiy, o'zining faoliyatini qo'llab-quvvatlash uchun bir rivoyatni keltirsa olinmaydi. Nimaga? Ahli bid'at bo'lganligi uchun bid'atiga uni mansur qilmoqchi, ya'ni bid'atini qo'llab-quvvatlamoqchi. Olinmaydi, chunki maqsadli. Lekin o'zining bid'atiga qo'llab-quvvatlovchi rivoyat bo'lmasa olinaveradi undan. Chunki siqa odam, dini diyonatda samimiy odam o'zini faoliyatiga keltirmayapti rivoyatni. Eshitgan rivoyatini naql qilyapti. Lekin yuqorida sanagan va boshqa
Abu Hatim Raziler, Doruqutniler, hadis ilmida o'ta kuchli ve şiddetli bo'lgan sanat ulamaları Rafizalarning o'z bid'atini qo'llab-quvvatlash uchun keltirmagan hadislari ham olinmaydi deyishgan. Mana bu biz rivoyatlarni 6 ta odamni 90% Rafizalar. Bularni gap olinmaydi. Hiç qachon olinmaydi. Umumiy xulosada demek, tahkim hodisasidagi voqea sahabalar ortasında kelishuv bilan tugadi. Amr ibn As, Abu Musa Ash'ariy radiyallahu anhu ulardan ko'zlangan maqsadni, siyosiy ma'nodagi maqsadni a'lo darajada bajarishdi. Urushni to'xtatishdi. Qonli jangni to'xtatishdi. Kelishamiz deyishdi. Sen rozimisan dedilar. Ha, biz ham rozimiz dedilar. Ketinglar, biz ketamiz dedilar. Fakat nima xalaqit qildi keyin? Havoricilik xuruji xalaqit qildi. Ali radıyallahu anhu qaytib kelayotganda 6000 ta odam Haruroda ajrab chiqib qoldi va mana shu 6000 ta odamning fitna fasodi bilan Hazrati Ali tahkimning davomini davom ettira olmay qoldilar. Bu tarix nima uchun bizga kerak? Bugun o'sha bizning qadim imomlarimizni, katta ulamolarimizni ayblayotgan odamlarni tekshirishimiz kerak. Kim bular? Nima uchun bunaqa gaplarni gapirishyapti? Nima uchun to'satdan chiqib olib Imom Maturidiyni adashgan deyshyapti? Nima uchun to'satdan? Kalom ahliga tegishli bo'lgan, atrofimizda Mu'tazilalar, Jahmiylar, Hashaviylar, har turli toifa chiqqandagina kerak bo'ladigan ta'limot. Bo'lmasa boshqa hech kimga kerak emas u. Qaysi mazhabda siz aqidada desa, men musulmonman. Aqidada qaysi mazhabsan desa, agar Havorij, Shi'a, Mu'tazila, Hashaviylar chiqsa, men Maturidiyman. Ularga qarshi ahli sunnaning javobi Maturidiylik tariqasidan javob beraman. Fiqhda Hanafi mazhabidan javob beraman. Chunki ixtilofli masalalar chiqib qolsa Hanafi mazhabidan javob beraman. Ixtilof bo'lmasa, matn nas bo'lsa, ya'ni ixtilofga, ijtihodga asos bo'lmaydigan matn bo'lsa, musulmonman men, mazhab yo'q unda. La ilaha illallohda mazhab bormi? Muhammad Rasulullohda mazhab bormi? Kur'an Allah'ın kitabı ekanligi de mazhab var mı? Yok. Kıble Allah'ın Kabe bizning hammamizni yüzlenedigen tamamımız. Kurbanlık halal bizni ihtilafımız yok bunda. Bunda din bu, İslam bu. Kaçan mazhabga ihtiyaç tuguladı? O şey muamma çıkkanda tuguladı. İslam ümmetini birleştirip turgan asosiy qoziq mazhab. Buna atrofida jamlanamiz biz. Agar bu bo'lmasa bugün bittesi Türkiye'den çıkıp alıp İmam Şafii'yen marjuh, Unisi'yen marjuh deydi de özünikini racık deyip dura uğradı. Ertege başkası çıkadı onu. Hem bana marjuh deydi. Yani şu adamlarını bilişimiz için ben bitti misal tariqası da keltirdim tahkim hadisesini. Tahkim hadisesi sizi bizlerini doğru yönelişke yöneltirgen de bugünkü günümüzdeki her türlü talqinlerini doğru yönelişte şunu balamız. Kim? Nima maqsadda gapiryapti? Nimaga Maturidiy, Imom Maturidiyni yomonlanyapti? Nimaga Amr ibn As radhiyallohu anhu ni makkor demoqchi bo'lishdi? Nimaga Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ni sodda, aqli pastroq odam edi demoqchi bo'lishdi? Nimaga? Chunki o'sha hodisalardan shaxsiy manfaatlari bor edi. O'sha hodisalardan o'zlariga siyosiy ochko to'plash maqsadlari bor edi. Bugunga qadar davom etyapti. Bu hadise demek aslida ahli sunna val jamoaning sahih sanadi bilan kelgan ve munkar hadiselerden xoli tarzda tushunchasi şu. Hiç qanaqangi xila makr bo'lmagan, urushni to'xtatishlik uchun Abu Musa Ash'ari labbay deganlar ve hadisani doğru manada yopganlar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin bu masalani ya başka masalalarni ham mana shunday tarzda avvalo sanadiga e'tibor qilib, keyin hodisaga e'tibor qilib, keyin buni xulosasida to'g'ri ilmga suyangan holda javob izlashimiz kerak bo'ladi. Ba'zi odamlar o'sha imomlarni yomonlashlikdan shaxsiy manfaatlarini maqsad qilishyapti. Boshqa gap yo'q. Shaxsiy manfaatlariga yo'nalaroq, ya'ni shu shaxsiy manfaatni qo'lga kiritish maqsadida
o'zidan yuqoridagilarni yomonlashyapti. Yomonlash chiroyli ma'noda. Abu Hanifa rahimahulloh boshimiz ustiga imomimiz, lekin bo'sh gap. Bo'sh odam. Imom Shofiiy boshimiz ustiga imomlarimiz, lekin kuchsiz gaplarni gapiradi shu odam. Sizlab so'kish bu. Sizlab so'kish. Abu Musa Ash'ari, Amr ibn As radiyallahu anhular bular, Allah razı bugün, radiyallahu anhum ve radu anh degen, Allah razı bugün sahabeler doğrusu da nime gibi nakı yaptılar kaçıştı. Ve nime gibi kop joylarda bu haber aşkarmaz. Çünkü hali tohtaşkeni yok demek. Uşalar trik hali. Sahabalarını kara atlik, yaman atlik, kımakçı bugün adamlar uşa natoğru haberini tohtamasından tarqatıp yatıptı. Biz vazifemiz ne mi indi? Kolumuzdan kegence, gülhenge karşı su kotarıp ketiyatken çumalı safıda duruşumuz gerek. Hiç yok. Safımızı doğru kılışımız gerek. Cimturmasligimiz gerek. Ayçişimiz gerek. Meyli bizi gapımızı kabul kısın kımasın. Lekin ayıp kuyuşumuz gerek. Mana bitta joyda gapirildi mi? İnşallah Rabbil Alamin sihha sahih tariqada bu hadise inşallah Rabbil Alamin musulmonlarga e'tibor etadi. Ve oqibat odamlar bir odam aldasa siyasi maqsad uchun dindan foydalanishga urunsa qurbon bo'lmaydi. Bu deydi siyasi maqsadda gapiryapti buni deydi. Qani orqasidagi gap buni deydi. Sen kimsan deydi katta katta ulamolarni rojiq marjuq deydigan deydi. İshonib ketavermaydi. Mana shu jihatdan bizga kerak. Bo'ladi, o'zi qisqaroq. Edi, aha. Qani? Imom Tabari rahmatullohi 3-chi asrda yashagan, 1200-1300 yillarda. Hozir endi o'qishi ham o'zlari sifatli salatlardan bo'lib turib, qanday qilib bularga asoslarni bo'yicha ta'rif berdingizga? Hozir masalan, hozirgi siz olgan manbalarga o'qishning nimalar qanday bo'lgan? Masalan, Osha birinchi İmam Tabari boshqa tarixchilar ham tarix kitoblarini yozishda sahih rivoyat qilaman degan shart qo'yishmagan. O'zlari aytganlar. Men tarixni sizlarga naql qilar ekanman. Mana shu tarixni sahih ekanligini shart qilib qo'ymaganman. Masalan, Sahihul Buxoriy, İmam Muslimning sahihlari. Bularda sahihlik sharti bor. Ha? Masalan bitta masala bor, mas'alatul liqo masalasi. İmam Muslim bilan İmam Buxoriy o'rtasida tortishuv. Ancha tortishuv bor. Mas'alatul liqo nima edi? Masalan deylik, Ahmad masalan deylik, Urva Oysha onamizdan rivoyat qildi. İmam Buxoriyning shartlari nima? Urva Oysha onamizni ko'rganligiga bir kishining guvohligini keltirish kerak. Urva Oyshani ko'rganmi desa Ben bir kişiden soruşum kereye, tohtaylı degen. Bir kişinin tapıp, Urva Ayşe'ni katta körgen, ben körgen, ben yanmaya oturgen dedi. Boldu. Bu hadis şartlarına göre ne mi boldu? Bunu şartlarına kırdı, sikha boldu. Yani sahihinin sahihini kılı yaptı bu kişi. Ağır bu kişinin şartı. İmam Müslim bunu tenkit kıyarlar. Ne mi degenler? Urva bilen Ayşe bitti şaharda yaşayarlık ihtimali akılığa sıkadı mı? Sıkadı. Ne mi gerek var üçüncü şahs degen o kişi? Ve şu gapları bilen Buxoriy'den keyingi o'ringa turib qolganlar. Mana bu şartlar İmam Tabari bunu qo'ymaganlar. Mende bunaqa şartı yok deganlar. İmam Tabari nimaga bu qissani keltirdiler desa, İmam Tabari aytganlar ki, İslam tarixiga eng yakın davr, 3-chi asr. Eng yakın davrda yaşadım ben dediler. İslam tarixinin maydonida mana şu gaplar bor edi dediler. Bu gaplarni tarqatganlar bor edi. İmam Tabari bunu sahihini ham keltirgan. Fakat bu rivoyat mashhurlashib ketgan. Mana aytayaptilarki, men noqildan, ya'ni naql qiluvchidan sizlarga bir xabarni keltirar ekanman, bir narsa qo'shib, bir narsa olib tashlamayapman. Omonatdor sifatida islom tarixida shu hodisalar bo'lgan edi. Ya'ni eshitmadim demanglar, faqat shart shuki sanatga tikilib qo'yinglar. Men sizlarga bu hodisani keltirar ekanman, sanadini ham keltirib qo'ydim. Mendan soqit deyaptilar. Şey, İmam Zohid Kavsari'nin kaideleri kıymetu ne miydi? Kıymetu rivayet tabariyi kıymetu senedihi. Tabari'nin rivayetinin kıymeti kadri senedige bağlı.
san'atga tikildi deyaptilar. Tabariy o'zlari aytayaptilar, san'atga tikildi deyaptilar. Bu gap ham bor, bu gap ham bor, bu gap ham bor. San'atga tikilib bilib ol deyaptilar. Bizda eng katta hozirgi kunimizda o'rganishimiz kerak bo'lgan, yo'qotib qo'ygan mavzuimiz san'at. Qala aytdim-u? Biz masalan oltin silsilada bir jamoa taklif qilgan edik. Men o'sha takliflarda shu tarafda edim. Tarjima qilinyapti-yu, san'atni ham qilaylik degandim. Masalan Buxoriy Muslimda gap yo'q-da, lekin keyingi roviylarda san'atni ham qilaylik tarjima. Ko'p ketmaydi. Haddasana fulan, akhbarani fulan, qola fulan, qola annahu qola. Qola deb hakaza annahu qola hakazani farqi bor hadisda. Juda katta farqi bor. Qola bilan annahu qolani farqi bor. Annahu qola xabar hisoblanadi. Qola to'g'ridan to'g'ri bir odamning o'zidan aytilgan kuchli rivoyat hisoblanadi. San'atni qilaylik deganimda ya ish ko'payib ketadi deydi-da qop ketdi. Bizda eng katta qilishimiz, o'rganishimiz kerak bo'lgan maydon san'atni o'rganishimiz kerak. Odamlarni tanishimiz kerak. İmam Müslim o'sha sihha shartlarini qo'yayotganda muqaddima yozgan Müslimda aytganki, nima uchun san'atlarni keltiryapsiz degan? Nima uchun? Chunki degan to Hazrati Usmonning maqtaligacha qatl qilinganigacha bo'lgan zamonda raviylarning kimligini e'tibori yo'q edi. Kim hadis aytsa Alloh urardi. Hazrati Usmondan keyin kim rivoyat qilayotgan bo'lsa unga qaraydigan bo'ldik. Ahli sunna bo'lsa hadisini oldik. Ahli bid'at bo'lsa hadisini tark qildik degan. San'at muhim. İmam Tabari nima uchun keltirgan mana shu javob. Barcha ulamolar aytgan buni. Ya'ni bu o'ylab chiqilgan gap emas. Tabari İmam Tabaroni emas, Tabari, İmam Tabari agar bir rivoyatni keltirsa, sanadini keltirib qo'yadi. Bizni endi vazifamiz nima? San'atdagi odamlarni tanishimiz kerak. Hozir 6 ta odamni o'qidim men. Muhammad ibn Umar al-Waqidi, Abu Bakr ibn Abu Sabra, ibn Abu Farwa, Abu Mahnaf, Lut ibn Abu Yahya, Abu Janab al-Kalbi, Yahya ibn Abu Hayya, Muhammad ibn Sa'ibul Kalbi. 6 ta odam mana bu hodisalarning asosiy roviylari. Hodisalar tepada turibdi, Tabari bularni keltirib qo'yibdi. Mana bundan qilingan rivoyat. O'sha roviylarni hodisasini ko'ring, shu odamlar bor. Chiqdimi? Chiqdimi o'sha odamlardan birortasi? Yo'q, hozir o'sha sizga aytganingizni yozmadim. Mana shu odamlarni ko'rganimizdan keyin bular haqida endi bizga muhaddislarga, rijol ulamolariga ishimiz tushadi. Rijol ulamolardan Imom Ahmad aytadilarki, Abu Waqidin al-Laysi yoki ayoq Muhammad ibn Umar al-Waqidi kim? Kazzab deyapti. Yolg'onchi deyapti. Qaysi manbada? Qaysi? Buni anaqasimi? Ko'p bitta. Hozir juda yaxshi qiymatli ma'lumotlarni aytyapsiz, juda yaxshi rahmat aytasiz. Asossiz qaysi manbalardan foydalanib qushlaringizga taqdim qilyapsiz hozir? Imom Buxoriyning Tarixul Kabiri. İmam Buxoriyni Tarixul Kabiri. İmam Ahmadni, İmam Zahabiyni nima edi? Siyara Alomin Nubalosi. Va albatta buni men hamma kitoblardan yig'ib aytayotganim yo'q, ulamolarni to'plagan ma'lumotlar bor shu tarix to'g'risida. Ibn Kasirni Al-Bidoya va Nihoyasi. O'sha Ibn Kasir Al-Bidoya va Nihoyada İmam Tabari'den keltirgan ekan. Asosan Tabari'ga qaragan. Asosan Tabari'dan olgan ekan-da, shu hozirgi nimaga savol bermoqchi bo'lgan joy. Hozir siz keltirgan ma'lumotlarni keltirmagan. Aynan, lekin qiymat Tabari'dan keltirsiz, qiymat san'at Tabari. O'shani ham xuddi shu gapdan keltirgan. Nimada? Al-Bidoya va Nihoyada. Lekin siz aytgan ma'lumotlar o'zi yo'q ekan-da, o'sha chunki boshqa ma'lumotlar bosib ketganda, boshqa ma'lumotlar bosib ketgan. Asosiy mana shu ma'lumotlar bosib ketgan, faqat ular ko'p takrorlangan. Endi biz san'atga qarashimiz kerak. O'sha Imom Tabariyning rivoyatidagi san'atga qarang, yuqoridagi 6 tadan bitta odam chiqadi. Ular to'g'risida, masalan, Hazrat Umar radhiyallohu anhu qizini ko'mgan. Mashhur gap, to'g'rimi? Mashhur gap, lekin yolg'on gap. Qattan olgansiz desa san'atga qaraymiz, boshqa iloji yo'q. Yavrodonni uzoq bitta narsa, mana shu yerda
Agar biz hamma narsa o'sha tarix kitoblarida voqealarni bu mustalah hadis o'sa hadis ulamolari aniq saqlaydigan bo'lsak, ko'p tarixiy voqealar shunaqa bo'lgan. Masalan, Jamoliddin bitta gap aytgan. Shular 10 yil oldin ixtilof bo'lganki, hattoki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamga g'orga kabutar in qo'yadi-ku, mana shunga o'xshash voqealarni ham deyarli 100%-90% inkor qilib tashlangan vaqtida odamlar o'sha hozirgi sayyoratga qarab baho berayotgan vaqtida shoshmaysiz. Bu tarix siyat ulamaları, bu hadis ulamalar nazarda hammasi go'yoki zaif. Agar bunaqa o'lchamni oladigan bo'lsak, bu bizning analarimizni ko'p, ota-bobolarimizni ko'p, e'tiqodlarini hammasini biz ana turib tashlaymiz degan gapda. To'ppa-to'g'ri. Yana bitta narsa, boya gapingizga men bu yerda bekorga o'sha aqoid kitoblarimizda wala yuzlar sahobiyin illa bihoyin degan matn bekor kelmaydiki. Ana wala yuzlar sahobiyin degan so'z mana mantiq kalomida kelsa, umum ifoda qiladi deydi. Har qanday sahobiyni nima bo'ladi? Mana shunda faqat yaxshilik bilan zikr qilinadigan gap. Endi bitta narsa bilishimiz kerakki, bu tarixiy voqealar mayli bu masalanki Abu Musa al-Ashri roziyallohu anhu ni masalanki zirak, siyosatni yaxshi biladi deganimizdan yoki Abu Musa al-Ashri roziyallohu anhu ni muloyim, ko'ngilchan deganligimizda ham bularga nisbatan ta'nat kelib chiqmaydida. Bular biz ahli sunna va jamoa e'tiqodida ma'zum emas. Payg'ambarlar kabi ma'zum emas. Buni yaxshi tushunib olishimiz kerak. Keyin yana biz bu munofiq voqealarni hozir biz odamlarga ishtihod eshigini masalaga qarab hal qilsak, ishtihod yetmi ich berib qo'ygan bo'ladi. Keyin yana ishimiz chalkashib ketib qoladi. Undan ko'ra mana shu vaqtgacha mutodavala bo'lgan kitoblarga murojaat qilib hal qilsak yaxshiroq bo'ladi. Biz o'zimiz tayyor osh pishirgandan ko'ra sahih, ishonchli oshni taomni yesak yaxshi bo'ladi deb degan ana bersak shunda osonroq bo'ladimi degan men. To'ppa-to'g'ri. Nomlar aytayotgan gapni umumiy qizil chizig'i to'ppa-to'g'ri. Endi lekin tahliliy qarasangiz, kabutarni g'orni og'zida bo'lishligi to'g'risidagi hodisani sihhatini tekshirishga ehtiyoji yo'q. Undan problema chiqmaydi. Shundan keyin ko'p tashlashyaptida. Yo'q. Yo'q, men aytmoqchi bo'lgan masalani aytayapman. Kabutarni g'orni og'zida turganligi to'g'risidagi gap to'g'risidagi gap to'ppa-to'g'ri. Jamonaka aytgan gap bu kishining gapi emas. Butun ulamolarning gapi. Tarix, tarix sihhat shart qilmaydi. Bizni islom manbalarimizdagi eng zaif tariqa tarix. Lekin bizni islom manbalarimizdagi eng zaif tariqa tarixni sanadi ham boshqa din vakillarining muqaddas kitobini sanadidan kuchli. Tushunyapsizmi? Men nimani aytmoqchiman? Biz tariximizni zaif sanatlar bilan nimasini olamiz u nimasini olmaymiz. Nima bizga ta'sir ko'rsatyapti? Biz sahobalar to'g'risida faqat yaxshilikni gapiramiz degan gapga amal qilishimiz kerak. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ga chiqing siz. Chiqing maydonga. O'zingizni amiringizdan, xalifangizdan voz keching. Keyin men ham chiqib xalifamdan voz kechaman. Xalq saylab oladi. Deyapti ikkita sahobani o'rtasida gap. Faqat ular haqida yaxshi gapni gapiraman degan gapingiz xuddi Alloh subhanahu va taologa kayfiyatni isbot qilib qo'yib, kayfiyatga kirishmayman degan gap bilan bir xil. Qanaqa qilib yomon gapni gapirib oldik? Qanaqa qilib anaqani Amr ibn As radhiyallohu anhu katta ulug' sahobaga bir dunyoning arzimas matosi uchun o'rtada makr xila ishlatganini nisbat beramiz? Qanaqasiga Abu Musa Ash'aridagi zot, payg'ambar alayhi salatu vasallam ishonch bildirgan zot Hazrat Umar ishonch bildirgan, Usmon radhiyallohu anhu molar ishonch bildirgan zot sodda bo'ladi bunaqa. U gapni davomi bor, o'sha gapni davomini o'qing. Abu Musa Ash'ari aytdilarki, inna mathalaka kamathalil kalb in tahmil alayhi al-hath va in tatrukhu yalhath. O'qing davomini. Shunaqa deydimi? Amr ibn As unga qarab aytdilarki, inna mathalaka al-himar kamathalil himar yahmilu asfara degan. O'sha rivoyatda. Abu Musa Amr ibn Asga qarab, seni misoning itga o'xshaydi. Qusa ham, qossa ham tilini osiltirib turadi. Desa, u kishi seni misoling eshakka o'xshaydi. Kitoblarni ko'tarib olgan, kitob yuklangan eshak deyapdi. O'sha rivoyatda. Shunaqa bo'lishi mumkinmi sahobalar o'rtasida? Nima, masalan, san'atni shart qilib qo'yishlikda hodisalarni natijasiga qaraladi albatta. Bu joyda tahliliy narsalar ham kerak. Bitta narsa
Belki uşa işi biz kılışımız gereğidir endi. Biz kılışımız gereğidir. Tabari'de bu gabbar, İbn-i Kesir Tabari'den ogen, Zahabi'de bu gabbar, İmam Buhari'de bu gabbar, umumi hulası. Bizni İslam dinimizni, akidemizni matilleri var. Aynen damlamız etken gap. Sahabalar doğrusu da, yomon gap gapirmeymiz. Sahabalar doğrusu da Hazreti Umar kızını kumgen degen gap var. Aslı bu kişiye tane bomeydi de bu. Lekin kumgenliği doğrusu da sanat kayırdan kegen. Kureylikçi bir. Kureylikçi. Kurdik karasak Şialadan kegen. Rafızalardan kegen. Demek bu gapta işgal var. Bunu tekşireylikçi. Yok bu gapke işanamayız. Başka manba yok. Sahih rivayetlerinde bir ortası da yok. Tarihini örgen işte. Muhaddisler kolgen şartını koymayız. Topla doğru. Ben başa dedim şuna gittim. İmam Tabari özlere ettiler. Ben sıhhat şartlarını koymayayım ben. Koyuşke mecburanmaz ben. Tarihte bulgen hadiselerini eğitiyetmen irtege. Sizler bir gapını eşitip kalıp. İmam Tabari siz bunu eşitken eken siz. Demek etmeyken siz bizge demeyler. Eğitiyetmen sizlerge. Fakat bunu eğitkenim sahih degenimmez. Şunaki gap var. Sizlerge beni masuliyetimini, beni kutkaradigenlerse sanat deyipti. Sanatke tükiniler deyipti. Ve sanattan o ziyilerge hulası çıkarvalıyılar. Bu gapını başka tamamen yiyen var degeni. Umumi hulasıge göre tarih biz akide matillerimizge müzdarip bumeydigen hulasını çıkarışımızge sebep buluş gerek. Akide matin asas bizde doğru mu? Kur'an sünnet asas da. Lekin Kur'an sünnetten yine kayıttan matin kılamayız biz. Ulamalar kıboldu matinini. Hadis ilimleri, müstalah ilimleri hadiske ait. Mesela Kur'an ravileri var. Hafs. Hafs'ını muhaddisler zayıf degen. Muhaddisler hafs'ını zayıf degen. Demek ki hadis barası da gapı boş degen. Lekin Kur'an'da kari değişken. Gap yok değişken. İbn-i Hacer keltir geldiler. Hafs Kur'an boyuca ala ra's vel ayn degen. Baş üstüge degen. Lekin hadisi zayıf degen. Bunu sebep kılıp bunu Kur'an'ın teşavvar beyimiz. İmam Taberi'ni şuna kengi sanatları da bunge okşagen adamlar kiltirgeni uçun hadisinin mezanına göre zayıf eken demeyimiz bunu. Nemege kiltirdi? İmam Abu Davud sünende nemege yazdı? Nemege biz sihahı tis'a sihahı sitte deyimiz. Nemege? İmam Abu Davud özleri, İmam Termizi özleri rivayetini kılarkenler zayıf degen cahaları var. Doğru mu? Bana bu hadis zayıf degen nemege sihahı sitte deyimiz. Kim aytadı? Sihahı sitte deyişligimizge bazı salafiler karşı. Nemege? Abu Davud'da zayıf hadis var. İbn-i Mucad'da zayıf hadis var. Hatta mavzu hadis var bazı sünnellerde. Nemege sihahı sitte deyimiz. Bunu özel taklap içlendi. Yok. Kim aytadı? Abdülkadir aka. Nimaga sihoh sitta deymiz? Xuddi haligi gap. Tarixda mana shu gaplar islom olamida borligi sahih. Bor shu gaplar. Bu gaplar o'zidan o'zi İmam Abu Davud to'qib chiqargan gap emas. O'zidan o'zi bir gapni keltirib o'rtaga qo'yib qo'ygan gap emas. Sunanda keltirgan gaplar islom tarixida bor gaplar. Mana sizga sanadi degan kishi bo'ldi. O'sha jihatdan sahih bu. Tushunyapsizmi mı? Hamma sahihga amal qilinmaydi, doğru mu? Hamma sahihga amal qilinmaydi, çünkü bazı sahihler var, mansuh bo'lgan. Nasx bo'lgan. Ularga amal qilinmaydi. Yoki bazı sahihler var, başka sahih undan kuvvetli, keyin bo'lgan. Unga ham amal qilinadi. Masalan, sahih rivoyatni sahaba qilyapti-da, amalda başka narsa qilyapti. Ha, Abu Hurayra radhiyallohu anhu ittikkan idishni 8 marta yuvishib yurganlar. Amalda 3 marta yuganlar. Sahih rivoyatga amal qilamizmi? Sahobani amaligami desa, qoida boshqa narsa endi bu. Sahobani amaliga amal qilamiz. Chunki sahoba bu hadisdan keyin amal qilyapti bunga. Tushunarlimi? Demak, sihohi sitta degani islom tarixida mana shu majmua hadis madrasasi mavjudligi sahih. Buni hech kim o'zi to'qib aytgani yo'q. Imom Termiziy xayoliga kelib ilhom bilan yozgani yo'q. Bu gaplar bor dedi, o'shan uchun san'atga urg'u berdi. Haddasana fulan, akhbarani fulan dedi. An fulan, an fulan dedi. Ortada bitti yarımta adam yok alıp kalsa aytıp koydu. Risalası var Abu Davud'un, Mekke ahlige yazgan. Nime degen onda? Eğer bir hadisini keltirip indemegen bulsam, vahve salih degen.
amalga solih o'sha. Indagan bo'lsam aytganman. Agar zaif bo'lsa aytganman degan. Vaholanki sihohi sittan ichida turibdi kitob. Tarix ham shu. Biz uni shart qo'yib qo'yib hamma narsani inkor qilmoqchi emasmiz. Aqidamizga zid kelyaptimi? Matn bizda ustun. Sahobaga haqida shunaqa gap to'g'rimi? Noto'g'ri. Bo'lishi mumkin emas. To'xta, unda nimaga keltirdi Tabariy? To'xta deymiz, ochamiz. Tabariyda falon raviylar bor. Demak, bu gapni boshqa jihati bor. Va bularni o'rganamiz. Qattan nima qilish kerakligini. Va oqibatda biz aqidamizga muvofiq bo'lgan gapni himoya qilamiz. Men nima uchun buni keltiryapman? Hozir ham o'sha davrda islom ummatini loyqalayotgan odamlar o'lgani yo'q. Yo'q ular tirik. Ularning fitnalari yuribdi. Hozir. Mihrobdan turib gapirishyapti, mihrobdan. Abror Muxtor Ali hijobni inkor qilgan deyapti, to'lqin degan odam. Men telefon qildim o'ziga. Qatta ko'rdingiz bu gapni dedim. Bizga yetib kelgan xabar montajmi deydi. Ha, u montaj emasligini tekshirish sizga bog'liq dedim. Allohdan qo'rqmaysizmi? Mihrobdan turib gapiryapsiz odamlarga. Meni nomimni aytmayapti-da, lekin aniq ishora qilib aytyapti. Riboni harom dedi, foizni halol dedi, deyapti. Bu go'yoki haligi bir mazmum gapdek. Harbo harom, foiz harom emas. U qoida u. Men biz odam bilan sherikchilik ishlasam, foydani 50% sizga, 50% menga desam, o'sha foiz harommi? Yo'q, u harom emas. Ya'ni mehrobda shunaqa odamlar shunaqa narsa tarqatyapti. Men o'zim haqimda qo'shmasligim kerak edi-da, men boshqa narsani aytay. İmam Juvayni haqida gapiryapti bittasi Turkiyada. İmam Juvayni İmam al-Haramayn bilamiz-a u kishini. Mashhur Ash'ariy imomlardan, mutaaxir ulamolardan, Ash'ariylarni aqida bo'yicha eng katta allomalaridan. Shu kishi mihrobda turib deyapti. Alloh la makon, Alloh fi kulli makan deb ma'ruza qilyapti u. Jumlani qarang siz. Jumlaga e'tibor bering. Yana rahimahulloh deb qo'yibdi. İmam Juvayni rahimahulloh, sizlab so'kish bu. İmam Juvayni rahimahulloh mihrobda turib Alloh fi kulli makan deyatdi. Bir odam keldi, arobiy. Keldi-da siz Allohni fi kulli makan deyapsiz-da, lekin men Alloh deganimda qalbim osmonga intilyapti. Alloh qayerda desa qalbim osmonga intilyapti. Buni nima qilamiz? Bu gapni nima qilamiz? Ya'ni Alloh osmonda degan qalbimizdagi bu haybatni nima qilamiz? Desa İmam Juvayni mot bo'lib qolib, boshlarini egib, jim bo'lib qolib, seni gaping to'g'ri deb mehrobdan tushib ketganim ishlar. Bu aytilyapti, 10 minglagan odamga aytilyapti bu. Endi bizning aqidamizga ko'ra Alloh fi kulli makanmi? Ash'ariylarda Alloh fi kulli makanmi? Jumla aytilyapti, birodarlar. Hozir men tarixni nima uchun misol keltirdim? Bu jumla aytilyapti. Aytilganda qabul qilinyapti. İmam Juvayniyni adashganga chiqarilyapti. Ash'ariylarga tuhmat uyushtirilyapti. Endi biz Ash'ariylarning aqidasini bilamiz. Alloh taolo fi samo deydi ular ham. Lekin kayfiyatga kirishmaymiz deydi. Allohga nisbatan bir sifat Qur'onda, hadisda isbot qilingan bo'lsa, insonning aqliga mujassimalik kelsa ta'vil qilamiz deydi. Salafda ta'vil bor deydi. Yawma yukshafi ansaq, soqni nima degan u kishi? Og'ir kun degan. Ibn Abbosdan rivoyat bor. Ta'vil qilamiz, lekin fi kulli makan demaymiz. Fi kulli makan kimni gapi? Xululiylarning gapi. Alloh taolo hamma joyda. Alloh mana bu mahluqda ham ko'ramiz, unda ham ko'r. Xululiylarning kofirlarning gapi bu. Shu gapni gapirishganda, demak, birinchi bizni vazifamiz nima? Eshitgan zahoti qabul qilib ketmasdan, uni go'zal ko'rinishiga, soqoliga, sallasiga e'tibor qilmasdan, uni siyosiy mavqifini xayolimizdan qochirmasdan nima qilishimiz kerak? To'xta deyishimiz kerak. Qayerda aytgan İmam Juvayni? Keltirgan gapingizni, rivoyatini keltiring. Kim keltirgan buni? Mana shu gapni kim keltirgan? Javob yo'q xotirgacha. Men uni bilaman kim keltirganini. Ibn Taymiya rahimahulloh keltirgan bu hodisani va bu hodisaning rivoyatida majhullar bor va bu hodisa İmam Juvayniga aloqasi yo'q. Va bu hodisa Alloh fi kulli makan degan gapniga aloqasi yo'q. Bu gapni gapirmagan u kishi.
o'sha rivoyatda o'zi majhul odam rivoyati bu. Lekin u rivoyatni Ibn Taymiya bilan Imom Juvayniy o'rtasida, ya'ni ilmiy munozarada muomala hammaga ma'lum. Muammo hammaga ma'lum o'sha ilmiy doirada. Ha, Ibn Taymiya rahimahulloh buni keltirgan, faqat u kishi insof bilan keltirgan. Aytganki, Alloh taoloni osmonda deyish makon jihatidan emas. Deyatgan bo'lgan mihrobda Imom Juvayniy. Arobiy kelib bu gapni gapirgan. Lekin bu munkar. Gap munkar. Gapni boshqacha qilib burishyapti. Yana bir joyda nima deyishyapti? Imom Abu Hanifa Fiqhul Absatda eshitdilar shuni. Fiqhul Absatdamish Alloh osmondami, yerdami bilmayman degan odam kofir bo'ladi, deyapti jumlani davomida. Ko'rdinglarmi? Abu Hanifa Allohni osmonda demaganlarni kofir bo'ladi, deyapti dedi. Mana shu jumla yuqoridagi to'qilgan gapdan, kesilgan gapdan xulosa qilib tarqatildi. Qayerda aytgan Abu Hanifa? Keltirsin bizga. Keltirsin bizni imomimizni bunaqa tuhmat bilan ayblayotgan odam keltirsin. Mana bu narsa uchun aytayapman men. Tarixdagi sahobalar to'g'risida ta'naga ehtimol bo'lgan, ta'na qilinishligiga sabab bo'lgan gaplarni tekshirishimiz kerak. To'g'ri xulosasini topishimiz kerak va buni xalqqa aytishimiz kerak. Boshqa yo'l yo'q. Boshqa yo'l yo'q. Chunki tuhmatni tarqatadiganlar yana qaytib aytaman o'lgani yo'q. Qiyomatgacha menimcha o'lmasa kerak. Va yana qaytib aytaman, haq ahli ham tirik. Va Alloh taoloning va'dasi bor, haq ahli 100 mingdagan tuhmatchilarga bitta javob bilan to'g'ri javobni ayta oladi. Va to'g'ri javob o'zini tirikligini ko'rsatadi. Ya'ni bu ma'noda biz kelishamiz menimcha. Hamdu Qodir aka, nima deb demoqchisiz? Rahmat. Bizlar bahslar bo'ldi. Aytmoqchi bo'lgan narsa xabarlar bizlar ma'lumot vositalarini bittasi hisoblanadi. Bu xabarlar bir vaqtda ba'zi bir xabarlar bo'ladi, ularni ko'rib turgan narsamizga qanchalik ishonsak, shunchalik ishonamiz. Yuqorida kelgan mutawatir bo'lmasdan kelgan xabarlarni hozir aytasiz, uni nima tekshirish kerak, tarixda. Men agar Imom Tabariy haqida aytgan gaplarni biroz mulohaza qilib turibman, o'shaning uchun manbasini ayting, qaysi joyda shu masala tahlil qilingan ekan, bu yerda aytsangiz hamma bir yana bir qarab ko'rsa yaxshi bo'lar ekan. Yana aytmoqchi bo'layotgan narsam, masalan birov hozir sizga aytsa, Abror Muxtor Ali hijobni farz mas dedi degan xabarni birov tarqatsa, unga qarab o'y nimaga unaqa deysan, desa men falonchidan eshitdim, u falonchidan eshitgan, u falonchidan eshitgan, u Abror Muxtor Alidan eshitgan. Men xabarni deyapman xolos, sizlar borib mana sanab tekshirib ko'ravermang. Desa haligi odamning gapi qabul qilinadimi yoki birdan nikoh tashlanadimi? Odam nima deyapti? Men voqelikni aytyapman xolos. Men sehati haqida gapim yo'q mana. Ya'ni mutawatir demayapman buni. Menga nima kelgan bo'lsa, ammo sifatida aytib qo'yaman. Ana sanani tekshirib olgan, men falonchini eshitdim desa. Bu odam qoralanadimi, qoralanmaydimi? Sen nima uchun oldin mana bu narsa voqelikka to'g'ri kelish kelmasligini tekshirib ko'rmasdan turib aytyapsan? Deyiladimi, deyilmaydimi? Odam ki şunda okuladığı gibi olsa, İmam Tabariy rahmetullahi aleyh, demek ki o haberlerini yedik kız gelmedi. Bu kişiye tane haber mi olsun? Yani ayıp açı bu netken arasında, İmam Tabariy de zorlar, elbette şu meselelerine muhazasını kıyam olsa gerek. Kim hala ki sahabiler doğrusu? Onu kim otobüs? Sahabiler. Al kim? Biz sahobiylarga nisbatan hurmat qilamiz. Lekin sahobiylar o'rtasida biri ikkinchisini bo'yniga qilich choptirgan bo'lsa, haqorat qilish oddiy narsa emas bu. Biri ikkinchisini o'ldirganini inkor qilib bo'ladimi bu menga? Inkor qilib bo'lmaydi, bor narsa. Shunday bo'lganidan keyin biri ikkinchisini haqorat qilsa, bu sahobiy bo'lib kelasiz. O'rtasida bir-biri. Biz ularga nisbatan haligi munosabatda bo'lishimiz kerak emas. Tamam. Tushunarli, ya'ni bu gap bugun eng ko'p foydalanilayotgan gap. Asosan mustashriqlar tomonidan shu qoidalar qo'yiladi, mantiqiy qoidalar. Mantiqiy qoidalardan biz voz kechmaymiz, to'ppa-to'g'ri. Sahobalar bir-birini bo'yniga urgan barcha ma'lumotlarni soatlab bahs qilishimiz mumkin, hammasida mujtahidin ma'zur chiqadi.
Muaviya radıyallahu anhu haklarında en çok gap var, doğru mu? Muaviya radıyallahu anhu bilen Ali ortalardaki 70 bin adamın kanı Hazreti Ali'den gelip soraldı. Tarihte turup şu. Ali'den gelip soraldı. Hop, ulardan ölgen ne mi bo'ladi dedi. Bizge karşı çıktı, hatası malum buldu. Ne mi bo'ladi degende, ulardan ölgen ham, bizden ölgen ham cennette dedi. İmam Tabarani keltirgen. Ulardan ölgen ham, bizden ölgen ham cennette dediler. Ularning ölgenlerini silahları alınmaydı. Ganimet kılınmaydı. Men bilen Muaviye ortasındaki iştihat kıyamette Allah özü soruydu. Bizi özümüzü hesabımız var, sizler arlaşmaydı dediler. Doğru mu? Bitti mazur şu. Bu tane yetmeydi bu bilen. Birbirine kılıç vurdu. Hamesi şuna ki. İkincisine hakaret ise tane yetmedi. Yetedi. Yetedi. Yetmeydi. Hani şuna yetmedi mi? Sizin savalı düşünerli. Sahabeler ortası da, ben şu sohbeti kıyanımda bir müstaşlık saval verdi. 70 bin adamın ölümüne sebep bugün Muaviye'ye ne kadar hakaret mi yapıyoruz diyebdi. Şu mantık bilen bir kıl. Hop, 70 bin adamın ölümüne sebep bugün iştihadi hata deyişke layık mı? Sabah. İştihadi hata bile mi? 70 bin adamın ölümüne sebep bugün ne diyebdi menge? Bu mesele diyebdi, biz diyebdi. İştihadi hata kılıp Suriye'de diyebdi. 1,5 milyon adamın ölümüne sebep bugün işittiğim aklaşımız gerek onda. Ha, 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 endi keldiyiz de, endi keldiyiz. Sahabenin iştihadı da mazurluk var. Ular bilgen, rivayetini keltirdim akhir. Muaviye radıyallahu anhu turgan taraflarıge hadis var. Hadis var Hazreti Usman hakları da. Onu biledi o. Ve ondan taşkarı, uruş nimege tohtagen? Ammar ibn Yasir katıl kılingende tohtagen. Ammar ibn Yasir katıl kılingende eski tüşken hadis. Taqtuluhu fi'atul bagiyye degen Peygamber Aleyhisselam hadisleri barıdı. Ammar'ını bagi tamam katıl kıladı. Ammar ibn As kırıp, yugurup kırgeller Muaviye'ni aldı ki. Ve Ammar katıl kılındı degenler. Degende istirapkı çükerler. Biz kıyken bagi degenler. Ne kılamız degende mushafı taklif kıyarlar. Mushaf kutarı barayı sulh kılamız. Ertesi günü sulhka barılgen. Uşu günü. 7. günü 8. günü barılgen. Endi Tabariyye hiç kanday tane yok. Yala kaytip eti yapma. Tabari rahimahullah İmam Bukhari koygen şartlarını koyma geldiğini uzay eti yaptı. Bu Zahid Kevseri'ni Annukatü Tarifesi bilen Tanibül Hatibini yam görüşümüz gereği. Ve tarih doğrusu da Zahid Kevseri esasen bu manbelerini kiltirgen, tahlillerini. Zahid Kevseri rahimahullah ki Koreke, Zahid Kevseri rahimahullah ki Selefilerini en kub tanelerden biri ne mi bilas mı? Sahabelerini aybleydi. Sahabelerine tane kıladı. İmam Tabari'ye tane kıladı. Selefke tane kıladı deyip aybleşedi. Ve halen ki Zahid Kevseri akidenin himayesi için katlık durgan adam. Akide matillerini asas kıvalıp, akide matillerine zıt bugün fikirlerini hemen organıp çıkan. Ve aydıken ki, bana bu cahide, bana bu raviyi meşnak edigen. Bu gap Zahid Kevseri'ni gapları bana bu. Kaide, asasen kaide kılıp Tabari haklarda gapları yiyen. Bu şen şu kitapta hem hazır etkili mesela sahabi, falancı sahabi için ne işi mümkün mü? Degen gapler bu siz de kulasayız mı? Ya ki Zahid Kevseri'ni gapı. Zahid Kevseri'ni gapı, Şinkiti'lerini gapları. Dedi kub gap bıttı. Yani Aytma Sultan bir de asasen mutakassıda oturgan çok işte malumatlarını, merdiyelerini eşsen ki sağlık. Güdeyim faydalı bırak. Hani. Düşünerlik. Ben belerde ben sizi yıkıp op geleme. Burada hiç gerek bugün adamlar değil mi? Yok. Bir tane sizi itibar verelik. Mesela ben sizi normlarını ettim. Normlarını ettim. Hadi bitti kitaptan etmeye yapmam sizi hazır. Uşan unutlarım. Ne işte olsa uşaların gerek olsa kıdiflerim kaçırırsan yapalım. Hareke. Hareke çündüm. Toppa doğru çündüm. Ben hadırsızlar ki, tarih mutakassızlar da anık bir tek kitapka yöneltir olmayanım mı? Aytiyatlar menge. Sizler ki anık bir tek kitapka yöneltir olmayanlığım aytiyatken gaplarımı tokumalıgını bildirmeydi. Eğer tokuma buysa ki ingi sohbette aytasılar. Ben sizler ki nomlarını zikir kıldım. Sizler nomlarını organ iyiler. Tarih bu sanatlar doğrusu dagi bu Muhammed İbni Umar Al-Vakidi hakkı dagi adamlarının gapını
o'rganinglar va bu hodisani sanadini o'rganinglar. Keyingi suhbatda gaplashaylik shu haqida. Inshaalloh kelgusi suhbatda o'sha kitobni olsa hammadan imkon bor hozir. O'sha kitoblarni o'zini olib kelinglar. Kitobning o'zi nima qilaydi? Qaro mutaxassis bo'ladi. Kitobning o'zidan o'qiling o'sha narsani. Men hozir bitta kitobdan gapirmayapman. U gapim, mening gapim oxiriga yetmayapti-da. Qora aka, bundoq gap. Siz aytayotgan mantiqiy asoslar bular. Sahobalar bir-birini bo'yniga urushligi ma'zur sanaladimi desa, ijtihoddan ma'zur sanaladi. Ma'zur sanaladi. Lekin sahobani makkor, o'sha amirlik uchun bir sahobani aldab oldinga chiqarib gapirtirib orqasidan yolg'on gapirishligi unga ta'na bo'ladi. Kim aytsa ta'na bo'ladi? Sahoba aytsa ta'na bo'ladi, to'g'ri. Lekin sahobi ikkinchi sahobiga aytsa tushunmaydi. Masalan, Muoviya radhiyallohu anhu bo'lsa-da boshqa bir sahobaga tushyapti gapirgan. Qaysi sahoba aytgan? Hali Muoviya degan ismi haqida bahs ketardi, hozir aniq ismi yo'q, endi o'zi qarab ko'ramiz. Muoviya degan ismni ikki ma'noda dalolat qilish haqida bahs ko'ramiz. Ya sahobalar bir-birini o'rtoq bir-biriga ochib qo'ygan boshqa degan biz sahobiy bilan Qoraka umuman mavzudan boshqa ketib qolyapsiz. Qoraka, masalan, Qoraka, mavzudan boshqa ketib qolyapsiz. Men ayni mavzuni o'zini aytayapman. Amr ibn As makkor, siyosiy ma'noda o'ta xilagar va Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu o'ta sodda. O'sha gapi davomi bor. Bu jumladan yakundagi keltirmagan anoda. Yo'q, shu xulosa chiqyapti-da, umumiy shundan chiqarishadi. Mustashiqlar eng ko'p takrorlagan gap shu. Va oldinga chiqargandan keyin u kishi yengilib qoldi. Xo'p, savol. O'sha yerda Amr ibn Az aytadilar-ki, Abu Musa Ash'ari aytadilar-ki, men deydilar, qilichimni qinidan sug'urganimdek Ali'ni xilofatidan o'zimni sug'urdim degan. Va sizlar ham sug'uringlar degan. Ali tarafdorlari qilichini sug'urgan. Keyin Amr ibn As chiqqanlarda ko'rdinglar-a buni deganlar. O'sha rivoyatda. Men qilichimni sobit qilganimdek Muoviyani xilofatini sobit qilaman degan. Endi savol. Muoviya xalifamidi? Bu savolning javobi kerakmi bizga? Nima bo'lgan taqdirda ham Muoviya xalifa emas edi. Bu bilan umumiy gaplarni gapirib bu gapga inkor qilishimiz to'g'ri emas. Bu gap men to'qigan gap emas. Mana sizlarga yaningi suhbatni ham gaplashamiz, shu hodisani qaytadan o'rganib kelamiz. Men hozir bitta kitobdan gapirmayapman. Men sizlarga hozir keltirganimda nechta kitoblarni gapirdim. Men lekin mutaxassislar o'tirganligi uchun nomlarni zikr qildim. Maylik, yana ikkinchi safar sizlarga kitoblarni aytaman, balki kitoblar to'g'risida gaplashamiz. Lekin men tarixdagi suhbatni gaplasharkanmiz, bugungi hodisalarga bog'lash maqsadida gapirdim bugun. Bugun ta'na qilamizmi Abu Hanifaning Fiqhul Absat degan kitobidan bir kishi naql keltiryapti, naql mutlaqo yolg'on. Ta'na qilamizmi? Ta'na qilamiz. Nimaga? U odam solih, dindor, soqollari uzungina, yaxshi diyonatli odam deb qabul qilamizmi? Musulmon u ham birodar deb qabul qilamizmi? Yo'q. Nimaga? Chunki Abu Hanifadek zot bunaqa qilishi mumkin emas. Bunaqa gap gapirishi mumkin emas. Nega uchun? Umumiy xulosa shu, bugungi suhbatdan xursandman. Mana shunaqa interaktiv bo'lishligi yaxshi edi. Inshaalloh manfaatli bo'ladi degan umiddamiz. Vaqtimiz yetmadi bugun yana. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka va natubu ilayk va akhiru du'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Amma du'a qul. Allah. Rahmat, salomat.